Meksika avtomobilimizga tayyor bo'ldi. Tumanga ayet turmushga qilingan. Tumanga o'zi yoritishi eski qismlari. Xo'p, shunda mashinada 4 ta dalni, 2 ta blizni bo'ladi. Oka dalni margat qoralisizmi? Mana ham hozir boraman doki. Ammo ko'zga tushadi Rossiyani. Ko'rasizlar, u pastga tushirganda, mana ham do'st Rossiyani, u ko'zga tushmaydi. Dalni qiling endi. Bo'l, yana dalni. Shunda 4 ta dalni ishlaydi. Tumankada ham dalni bo'ladi. Endi bu yorish. Hozir avtomobil tarafdan ko'rsataman sizlarga. Mana pastki qismlari tekis bo'lib turadi, dumaloq bo'lib. Blizingiz Zimmer light qo'yilgan. Blizingimiz. Tumankaning o'zi dalni. O'rta to'rburchak bo'lib tushyapti dalni. Hamilon effect. Blizingiz dalni ekan, shuncha aqlli bo'lib tumanka. Meksika 2 ta yetdi. Xolos tayyor bo'ldi.